Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz kuzatuvchilar, pritsep ishqibozlari. Navbatdagi pritsepimiz, xudo xohlasa, 100% tayyor bo'ldi. Bu pritsepimiz mini traktor uchun tanlangan pritsep, o'ngga chapga ag'diradigan variantda. Pritsepimiz bortlar to'ralasi ham ochilib va olinadi. Pritsepimiz размер i eni 180, uzunligi 380. Mini traktorga tanlangan pritsep. Bortlari hammasi ochilib olinadi. Elektr chiroqlarigacha yoqib, montajlarigacha qilib qo'ydik. Подпальник larigacha yonadi, tormozlarigacha yonadi, поворот lari ham yonib, как положено yonadi поворот lari ham. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar, ekranga nomer qoldiramiz. O'zbekistonning barcha viloyatiga заказ bo'yicha tayyorlab beraveramiz, akalar. Pritsepimizda краска lari bitta e'tibor berasizlar. Qorasi отдельный, ko'ki отдельный bo'lib, shunaqa bir chiroyli lovullab turibdi. Shunaqa lovullab turgan pritseplar kerak bo'lsa, akalar, ekranga nomer qo'yib qo'yamiz, aloqa chiqaverasizlar. Bu pritsepimiz Farg'ona viloyatida Qo'qon shahriga tayyorlangan pritsep, Dang'ara tumaniga tayyorlangan pritsep bo'ldi. Ko'rinishlari, elektr kabellari montajlarigacha bo'lgan. Mana montajlarigacha kabellarni chiqarib qo'yamiz, ana dishlarning uchigacha, silindr shlankalarimizgacha montajlari bo'lgan. Silindrimiz ulaydigan joylarigacha bor. Buni tagiga uchlik qalin стенка dagi listlarni bosib berganmiz. Uchlik стенка dagi list qalinligi. Balonlarimiz Cobalt Continental baloni. Diskamiz, ступица miz 24 bo'lganiki bo'lyapti. Materiallarimiz hammasi konteyner materialdan bo'lyapti. Pritsepimizni yurishlari juda ham yengil yuradi. Kichkina bola ham bemalol tortaveradi. Yurishlari yengil, xudo xohlasa. Silindr shlankasiga qo'yib berganmiz. Silindrda eng qiziq joyi, biz remontini qilib qo'yamiz. Masalan, bozorda garantiya deb, 100% garantiya deb bersa ham, biz o'zimiz olib kelib, o'zimiz uchun chiroyli qilib, o'zimiz ishga javob beradigan qilib tayyorlab qo'yib beramiz. Silindrimizga yangi salinglar qo'yilgan, yangi shlankalar qo'yilgan. Mini traktorda коробка sida moy o'tganligi uchun biz silindrigacha remont qilib qo'yamiz. Orqasiga mana bunday traktorni прицепной largacha qo'yib berganmiz. Чтобы yana pritsep sudirashi mumkin. Sudiradigan bo'lsa, ulab olib bemalol tortaveradi. Pritsepimiz narxiga keladigan bo'lsak, narxi 17 million so'm bo'ldi Dang'araga. Dang'araga доставка si ichida 17 million so'mga qilib berdik. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, ro'za Ramazon oyi uchun chiroyli скидка aksiyalar ketyapti. Narxlarni endi ko'pchilik narxi qiziq. Narxi o'shancha 17 million so'm доставка si ichida bo'ldi. Vodiy bo'yicha ham доставка si ichida qilib kelishaveramiz, akalar. Telefon qilsalaring, kelishib chiroyli qilib beraveramiz. Pritsepga 0 dan 10 gacha bo'lgan bahoni berib qo'yasizlar, akalar. Like, подписка sizlardan, video chiqarish bizdan. Bizni kuzatgan barchaga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nomer qo'yib qo'yamiz, aloqa chiqaverasizlar. Like, подписка sizdan chiqmasin.